Aynı kunlarda yurtumuzda yoz fasli, jazirama issiq kundan kunga kuchayib bormoqda. So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda transport vositalarida yong'in yuzaga kelganligi aks etgan videolarni tez-tez kuzatayapmiz. Mana shunday vaziyatda agarda haydovchi qoidalarga va xavfsizlik talablariga rioya etadigan bo'lsa, zudlik bilan transport vositasidagi o't o'chirish moslamasini oladi va yong'inni o'chirishga kirishadi. Agarda transport vositasida o't o'chirish moslamasi bo'lmasa, haydovchi atrofdagi boshqa haydovchilarning yordamini yoki o't o'chiruvchilarning kelishini kutishga majbur bo'ladi. Bu vaziyatda esa transport vositasi butkul yonib ketishi hech gap emas. Yo'l harakati qoidalarining 3-ilovasi transport vositalaridan foydalanishni taqiqlovchi shartlarning 7-10 bandiga ko'ra M2, M3 toifadagi transport vositalarida, ya'ni mikroavtobus hamda avtobuslarda ikkita o't o'chirish moslamasi, bittasi haydovchining kabinasida, bittasi yo'lovchilar ketayotgan salonda bo'lishi, shuningdek, M1 toifa, ya'ni yengil avtomobillar hamda N toifa, ya'ni yuk avtomobillarida bittadan o't o'chirish moslamasi mavjud bo'lishi lozimligi belgilab qo'yilgan. Hozir haydovchilar ushbu talabga qanchalik rioya qilayotganliklari, shuningdek, transport vositalarida o't o'chirish moslamasi mavjud yoki yo'qligini o'rganamiz. Transport vositangizda o't o'chirish moslamasi bormi? Bora? Ko'rsak bo'ladimi? Yo'q ekan-a? Bizda urzoy mashina bor, ya'ni changa bor. Undan ham qayda turaman. Undan o'zim foydalanaman. Bitta o't o'chirish moslamasi ikkita transport vositasiga. Yo'q, bu nima nobodo olgan bo'lishi mumkin. Chunki savdogar olgan bo'lishi, boshqa to'shim bilmayman. Bu birinchi navbatda o'zingizga yordam beradigan moslama bo'ladi-ku. Tushundim. To'g'rimi? Yo'q, bizda yo'q, ana. Mashina yo'q. Demak, transport vositasida o't o'chirish moslamasi yo'q. Qachon olasiz endi? Nasib qilgan kuni pulni bersanglar olaman. Bu o'zingizni xavfsizligi uchun yaxshi emasmi? Bo'lgani. Evet, yaxshi. Endi bo'lmasin-ku, lekin qanaqadir bir ko'ngilsiz hodisa yuz beradigan bo'lsa kerak bo'ladi. Boshqa haydovchilardan so'raysiz-a? Ha, endi yuguramiz-da bo'lsa. Rent car de bu, mana mashinam emas. Hozir qaraymiz birgalashib. Mana siz qarang, xo'p, rent cardan qabul qilib olayotgan vaqtingizda ham yo'lda har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Shuni inobatga olib, tegishli moslamalar bilan, uskunalar bilan jihozlanganmi? Shuni ham ko'rishingiz mumkin. Endi ular mashinani berishdan baribir o'zligi tayyorlab qo'yish kerak-ku. Tayyorlab qo'ygan bo'lsa, sizni xavfsizligingiz uchun xizmat qiladi. Qoidalarda 3-ilovasi 7-10 bandida M3 toifaga kiradi transport vositasiz, ya'ni sizda haydovchining kabinasida bitta, yo'lovchilar salonida bitta o't o'chirish moslamasi bo'lishi kerakligi ko'rsatilgan. Bormi? Ko'rsak bo'ladi? O'zi bormi yo'qmi? Men sotib olganman. Men boshqa mashinaga qo'ygan bo'lsam lekin men. Lekin bitta transport vositasiga mana sizga yengil avtomobil M1 toifa. Balki mablag'larda bordi. Bitta o't o'chirish moslamasi bo'lish kerak, ya'ni bitta o't o'chirish moslamasi ikkita uchta transport vositasiga ketmaydi. Gatushitель, я так скажу, пожар бывает, как говорится, один раз, да, и он может привести к очень печальным последствиям. Поэтому ты всегда должен быть к этому готов, как бы пускай лежит ради безопасности в удобном месте, чтобы был в легкой доступности. Бормы его? Bir marta ogohlantirish beradilar. Xavfsizlik uchun transport vositasiga o't o'chirish moslamasini solib qo'ying. Rahmat. Garajda qolib ketdi. Remontda edim kecha. Remontda edingiz, garajda qolib ketdi. Hamma narsalarimiz tushib, remont qilindigida kecha hamma tushlarim ham qolib ketgan. Aynan gazellar misol uchun, avtobuslar, yengil transport vositalari, yuk transport vositalari yonib ketish holatlari kuzatilyapti. O'shanaqa vaziyatda birinchi navbatda o'zingizni xavfsizlik uchun, yo'lovchilar xavfsizligi uchun o't o'chirish moslamasi sizga yordam beradi. Bartaraf qilish uchun. O't o'chirish moslamasini bo'lishi kimni xavfsizligi uchun birinchi navbatda o'zi? Shoferlikda u kim menishdan qat'iy nazar. Siz mana yo'lovchi tashiysiz, birinchi navbatda o'zingizniki, keyin yo'lovchilarniki. Sizda boshqa haydovchilarga qaraganda mas'uliyat ko'proq bo'lishi kerak-da. Olib qo'yaman, olib qo'yaman aka. Qachon olib qo'yasiz? Ertaga endi o'zi Sergeliga tushmoqchi edim. O'g'il bo'lchaga. Jihozlab qo'ying. Hammasini jihozlab qo'ysa, sizga hech qanaqa e'tiroz bo'lmaydi. Tushundim. Yong'in yuzaga kelganda o't o'chirish moslamasini ishlatish tartibini ozgina tushuntirib o'tamiz. Birinchi navbatda mana bu sariq rangli plomba o'rnida go'yoki qo'llanilgan rezinani olib tashlaysiz. Shuningdek, bosiladigan tepkini ushlab turgan kalitni olamiz va ehtiyotkorlik bilan yong'in tomonga tepishni boshlaymiz. Xulosa o'rnida ko'za kunda emas, kunida sinadi deganlaridek, yo'lda har qanday holat va hodisaga doimo tayyor bo'lish lozim. Biz siz bilan ko'ngilsiz hodisa sodir bo'lishini hech ham istamaymiz. Lekin ko'ngilsiz hodisaning oldini olish yoki talofat darajasi yuqori bo'lmasligi uchun sizni ogohlikka chorlaymiz va ehtiyot chorasini ko'rishga chaqirib qolamiz.